الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Payg'ambarlar qissasini davom etarkanmiz. Mana bugun inshaalloh mana Yusuf alayhissalomning qissasini nihoyasiga yetkazamiz, agar Alloh qodir qilib vaqtimiz yetib bersa. O'tgan safargi suhbatimizda biz Yusuf alayhissalomni ana shu ayollar fitnasigacha bo'lgan qismini gaplashgan bo'ldik bu qissani. Bugun inshaalloh davom etkazamiz. Ana shu o'tgan safargi gaplashilgan mavzularni qisqacha takrorlab qo'ysak, inshaalloh keyingi mavzuga ulanib ketishligimiz bizga qulay bo'ladi. Bu Yusuf alayhissalomning surat qissasi dedik, Qur'ondagi eng ajib qissalardan. Chunki hech qaysi sura bus-butun tushgan emas. Ya'ni bir qissa bir surada bir boshlanib, bir nihoyasiga yetmagan. Albatta, bir payg'ambarlar hayotidan biror narsa tayyorlamoqchi bo'lgan odam tafsir kitoblarida, tarix kitoblari ko'p bo'lishiga qaramasdan, ularni ichidan o'ziga kerak ma'lumotni to'plab olishga ozgina mehnat sarf qilish kerak. Ozgina vaqt ketadi. Musa alayhissalomning qissasi Qur'onda 73 o'rinda sochilgan holda keldi. Demak, bu Musa alayhissalomning tarixini o'rganish uchun juda ko'p kitoblarga murojaat qilish kerak bo'ladi va juda ko'p vaqt talab qiladi. Lekin Yusuf surasi Yusuf alayhissalomning boshidan kechirgan voqealar haqida so'z yuritadi va bir boshlanadi va bir nihoyasiga yetadi. Nima uchun bunga sura nozil bo'ldi degan savol tashlandi. Bu sura Alloh subhanahu va taolo Muhammad alayhissalomga taskin qilib tushirgan suralardan bo'ldi. Chunki mana aytdik, payg'ambarimizni eng bir suyangan kishilardan amakisi Abu Talib vafot etdi. 3 kundan keyin payg'ambarimizni eng suyukli ayollari Hadijah onamiz vafot etganda Rasululloh bir tushkunlikka tushib qolganda Alloh taolo u kishiga taskin qilib tushirdi. Qur'ondagi Makki suralarda asosan oxirat haqidagi va'idlar, jahannam haqidagi ogohlantirishlar, nazir bor. Lekin Makki suralar qatorida bo'lgan Yusuf surasi unda mana shu suralarga aks bo'lgan holatda lutf bor, rahmat, shafqat bor, xotirjamlik bor. Ato rahmatullohi aytadi, Yusuf surasini, Yusuf qissasini bir mahzun odam, qalbida bir g'ami bor odam o'qirkan, albatta undan taskinni, xotirjamlikni topadi. Mana aytib, inson ko'ngli cho'kib turganda uni ko'ngli ko'taradigan odamga muhtoj bo'ladi. Agar uni ko'ngli ko'taradigan kishi so'zga bir usta bo'ladigan bo'lsa, noto'g'ri bo'ladigan bo'lsa, ko'nglini boshqalardan ko'ra yaxshiroq ko'taradi. Endi u kishi yana Allohni tanigan olim bo'ladigan bo'lsa, uni taskini boshqalardan ko'ra qadr balatroq bo'ladi. Endi Muhammad alayhissalomga taskin berayotgan zot bu Alloh subhanahu va taolo edi. Bu qissada ketma-ket kelgan ibtilolar bo'lishiga qaramasdan oxirida baribir Yusuf alayhissalom najot erishadi. Bu sura taskin bo'lib tushdi. Qur'on Alloh taolo bu suraning qissalarining eng go'zalida murojaat qilib rahmat qildi. Va bu qissadan mana shu o'tgan safarga suhbatda o'tgan mavzularda yana xulosamiz shuki, ota bir qancha farzandlari bo'lsa, ana shu farzandlardan bittasini albatta boshqalardan ko'proq yaxshi ko'radi. Kenjasi nima, kattasi nima? Bu gunoh emas. Lekin mana shu bitta farzandni boshqa farzandlardan afzal ko'rayotganini bildirib qo'yishlik xato. Mana shuni sen tushundik. Chunki Yaqub alayhissalomda 11 ta farzandi bor edi, 11 ta o'g'li bor edi. Shulardan Yusuf alayhissalomni ko'proq yaxshi ko'radi va buni bildirib qo'ydi. Va oqibatda akalari unga hasad qilishligi va quduqqa sabab bo'ldi. Ana shu o'tgan safargi suhbatdan yana xulosa shuki, kishi gunohni qilib turib yoki qilmasdan turib shu gunohni qilay, keyin tavba qilib olaman degan niyatni qilsa, shu qilgan tavbasi qabul bo'ladimi? Avval gunohni niyat qilib, keyin tavba qilib olaman desa, ulamolar aytishki, tavba eshiklari har doim ochiq. Ya'ni hatto ana shu Yusuf alayhissalomni o'ldirib, keyin tavba qilib olasizlar deb bir-biriga nasihat qilgan aka-ukalarga ham Alloh taolo tavba eshigini yopmasligini ma'lum qilyapti. Lekin musibat nimada? Mushkila nimada? Ana shu gunohni qilib, tavba qilishlikka ulgaysanmi degan savol turadi. Ana shu bidagi buzuqchiligini qilib keldi-da, uyga kelib, g'usulini qilib, tahorat o'qib, Allohdan kechirim so'rayman deb niyat qildi. Qaytib kelyotib, uyga yetmasdan jon olishi ehtimoli yo'q-ku. Demak, gunohni niyat qilishidan burun o'ylab qo'yishligimiz kerakki, tavba qilgani fursat bo'ladimi?
Olgan xulosalarimizdan bir insonni mutahamligi bilan yoki so'zga ustaligi bilan yoki yig'isi bilan hukm qilinmaydi. Shu vaqt oldida bir ayol bir kishi bilan o'rtasida kelishmay qolgan bahsni hal qilgani kelishdi. O'sha yerda ato turgan rahmatulloh. Ayol qattiq yig'lab o'zining haqligini isbotlamoqchi bo'lganda, u kishi aytdiki, shu qoziga qarab shu ayol haqqa o'xshaydi. Qarang, yig'lashini deganda aytadiki, yig'i bilan hukm qilinmaydi. Agar yig'i bilan bir insonni haqligi isbotlashlik mumkin bo'lsa, Yusuf akalari otasini oldiga yig'lab kelishgan edi. Yig'i bilan hukm qilinmaydi, adolat bilan hukm qilinadi. Ana shu qissadan olingan xulosalarimizdan yana sabr dedik. Otasi o'lsa, bolasi o'lsa, mol-u dunyosidan ayrilsa, vaqt o'tishligi bilan inson xohlaydimi, xohlamaydimi sabr qilib qoladi, ko'nikib qoladi bunga. Lekin qaysi sabrga ajr bor desa, ana shu musibat yetgan lahzada birinchi zarbani ko'tarishlik, inna lillahi va inna ilayhi rojiun deyishlik, bu ana shu katta ulug' ajriga ega bo'lishida sababi hisoblanadi. O'tgan safargi suhbatimizda Yusuf alayhisolamning go'zalligi haqida gapirdik. Laqad utiya shatral jamad Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Miroj voqeasida Yusuf alayhisolamni ana shu osmonda ko'rib tushganlaridan keyin haqiqatan u kishiga shatral jamal berildi dedi. Ulamolar shatral jamalda tafsirida aytishadiki, Alloh taolot chiroyli yaratdi, o'rtasidan kiyib bo'ldi. Bir qismini yer yuzida qiyomatgacha yashaydigan inson va mahluqot hamma qushlar, hayvonlarga sochib tashladi. Yarimi hisobsiz bo'lgan odamlarga sochilganda qanaqa chiroyli insonlar, qanaqa bir tabiat ko'rinishlari yoki bir hayvonlar bor. Endi shu chiroyli teng yarimini o'zi olgan Yusuf alayhisalom qanday chiroyli bo'lishi mumkin? Endi bu chiroyli yaratgan Alloh o'zi qanday chiroyli bo'lishi mumkin? Salamun qawlan min robbir rohim deb Alloh taolo Qur'onda, Yosin surasida. Jannatiylar Alloh taolodan ne'matini to'liq qilib olib, hayoliga kelmagan ne'matlarda ne'matlanib turgan paytlarida ana shu oyati tafsirlarida mufassillar keltirishadi. Jannat ustiga bir bulut tushib keladi deyishadi. Va jannat ahliga, ey jannat ahli, sizlarga tinchlik va omonlik bo'lsin deb turgan Parvardigorning jamolini ko'radi ular deydi. Bulut suriladi, Allohning jamolini ko'radi ular. Shu paytgacha olgan hamma ne'matlaridan voz kechishlikka tayyor bo'ladi jannatiylar. Parvardigor yuzingni yana bir marta ko'rsatgan. Mo'lonasini olib qo'ysang ham mayli deyshar ekan. Ming yil xushidan ketadi insonlar. Va fi zalika falyatanafasil mutanafisun. Mana shu narsada musobaqa o'ynanglar deyapti Alloh taolo. Allohning didorini ko'rishlikda, Alloh taolaning jamolini ko'rishlikda biringlar ikkinchilardan musobaqa o'ynab o'zinglar deydi. Xulosa shu edi. Va o'tgan safargi suhbatimizdan Allohning xulosalaridan oxirgisi bu Yusuf alayhisalomda nonko'r bo'lmaganligi, ko'rnamay bo'lgan emas. Innahu robbi ahsana mathvay. Zinoga ayolni taklif qilgan paytda Yusuf alayhisalom Alloh saqlasin, anovi xo'jayinim menga yaxshilik qilgan edi-yu. Menga shunday o'zini o'g'lidek farzandlarga tarbiya qilgandek muomala qilgan kishini ayoli bilan zino qilamanmi? Fahsh zulm dedi. Ya'ni Yusuf alayhisalom ko'rnamay bo'lgan emas. Hadislarda keladi: "Man lam yashkurin nasa lam yashkurillah." Odamlarga shukr keltira olmagan, odamlarga minnatdorchilik bildira olmagan kishi Allohga minnatdorchilik bildira olmaydi deydi. Odamlarning yaxshiligini bilmagan, odamlarga rahmat deyishni bilmagan Allohga ham ne'matiga shukr ayta olmaydigan kishilardan bo'ladi. Mana aytdik, yetib kelgan joyimiz qissada eshiklarni bekitib, vazirni ayoli Yusuf alayhisalomni yoniga chaqirdi. Valoqat hammat bihi va hamma biha. Yusuf alayhisalomga tashlandi. Yusuf alayhisalom qochdi. Laula arra burhana robbihi. Agar Parvardigorining burhonini, Parvardigorning hujjatini ko'rmaganida degan joyda to'xtatdik. U burhon nima edi? Ya'ni ko'rmaganida degani, demak, ana shu Alloh taolo burhonni, ana shu mo'jizasini ko'rsatdiki, ko'rishligi bilan zino haqida faqat fikr yuritishlikka ham fursat bo'lmadi. Misol bilan aytdik, ko'chada ketayotdim, do'stim Ahmad bilan oyog'im sig'lanib ketdi, yiqilishga qarab ketayotdim, ushab qoldi. Demak, oyog'im toyilib ketdi. Ahmad ushab qolgani uchun yiqilmadim. Demak, Alloh taolo ham mo'jizani ko'rsatib qo'ydi. Agar ko'rsatmaganida ehtimol xayoliga kelishi mumkin edi bu zino. Lekin Yusuf alayhisalom zino qilishlik haqidagi xayolga fursati ham bo'lmadi. Ana shu devordagi ko'rgan burhoni hujjati nima edi? Bu o'rinda bir qancha rivoyatlar bor.
Bir rivoyatda Jabroil alayhissalomni ko'rdi devolda. Ikkinchi rivoyatda otasi Yoqub alayhissalom bu faxsh degan deb qo'yaman, mana shunday qilib turganligini ko'rdi. Uchinchi rivoyatda Azizni, ana shu xotinda eri bo'lgan vazirni eshigini ochib kirib kelayotganligini ko'rdi. Boshqa rivoyatda bu amalni faxsh ekanligini ko'rdi. To'rasi ham sahih. Qaysinisi bo'lganda ham, qaysinisi bo'lishdan qat'iy nazar, Yusuf alayhissalomni faxsh haqida fikr yuritishlikka fursati bo'lmadi. Kazalika linasrifa anhu su'a wal fahsha. Biz Yusufdan faxsh va yomonlik munkarni mana shunday tiyib qo'ydik. Birodarlar, bitta narsa e'tibor beraylik. Alloh qutqardi bandasini. E'tibor beraylik. U o'zi shat chiqib ketib qoldi, qilmay qo'ydi emas. Alloh taolo nima qildi? Yordam berdi. Alloh taolo o'zi ko'mak berdi. Biz tomondan, Parvardigor tomonga birinchi qadam bosilar ekan, Alloh biz tomonga qarab ikki qadam bosar ekan. Biz ana shu sigaret chekadiganlarga e'tiboriga tashashlikka qasd qilib tashaylik, birinchi qadam bo'lsin. Alloh taolo ikki qadam bosaman bandamga qarab deyapti. Emizikli bolani ham 2 yildan keyin sutdan chiqarmasa 7 yoshargacha, 10 yoshargacha emoradi enasini. 2 kun qiynalganiga chidaysiz, 2 kun yig'laganiga sabr qilasiz, ozgina joningizni va uni jonini qiynaysiz, tashlab yuboradi sutni. Tug'ilibda topgan narsasidan ayrilib o'lmadik-ku biz. Shu yerda o'tirganlar. Nimaga endi shu sigaretni tashlab olsak o'lib qolishni o'ylaymiz? Bu zaiflik bu, nafsni yenga olmasligining bir belgisi. Yusuf alayhissalom zinoni xohlamadi, Alloh tomonga qarab qadamni bosdi, Alloh taolo eshigini ochib qo'ydi. Demak, biz ana shu faxsh munkardan qutulmoqchi bo'lsak, Alloh yordam bersa, yana qutula olamiz. Alloh qachon yordam beradi? Biz ana shundan qochgan mahalimizda. Alloh u kishini muxlis banda deb marhamat qildi. Shunday bir ulug' sifatlar bilan sifatlangan kishi haqida Yusuf alayhissalom xususida har xil bo'lmag'ur gaplarni gapirishlikdan tilimizga ehtiyot qilishimiz kerak bo'ladi. Xuddi ikkita kishi yurishda musobaqa o'ynayotgandek bir-birini orqasidan quvolashni boshladi. Yusuf alayhissalom eshikka borib shunday eshik ushlagan paytda tashqaridan vazir, ana shu ayolda xotini kalit bilan o'zidagi bor kalit bilan eshikni ochib kirib keldi. Va Yusuf alayhissalomga orqa tomonidan ayolini osilib turganligini, chiroyli kiyingan, eriga tayyorgarlik ko'rgandek xushbo'y sanasalarni sepib tayyorlangan holda kirib kelganligini guvohi bo'ldi. Vastabaqal bab va qaddat qamisahu min dubur va alfaya sayyida haladal bab qolat ma jazao man arada bi ahlika su'an. Mutahammil qildi. Bir-biri bilan musobaqa o'ynashdi, eshikda oldida eri kirib kelganligini, sayyidi kirib kelganligini ko'rdi. Shunda ayol mutahammilga o'tdi-da, seni ayolingga yomonlikda qasd qilgan kishini jazosi nima bo'ladi? Shu yerda ayol qo'rqib ketdi. O'ldirish kerak buni deb yormasin deb erini. Hukmni ham o'zi aytib qo'ydi. Illa an yuzjana azabun alim. Ya'ni erkak kishida hamiyat qo'ziga achiq o'ldirib demasin deb turib aytadiki, bunga yo alamli azob berish kerak yo qomash kerak deydi. Ya'ni erini erkak deb o'ylayapti. Eshitiril bu ham erkak emas u. Chunki erkak kishida bo'ladi hamiyat. O'zini ahli ayolini boshqalardan rash qilishlik mo'minlikning belgisi. Alloh taolo jannatda eshigi yozib qo'ygan. Innaka ahromun ala dayus. Sen dayuslarga haromsan degan. Dayus kim? Ahli ayolini boshqa yo nomahram, begona erkaklardan qizg'anmaydigan kishi. Qala hiya rawadatni an nafsi va shahida shahidun min ahliha. Yusuf alayhissalom o'zidan bu tuhmatni nari qilib aytdiki, "Yo'q" dedi, "U menga osildi" dedi. Shunda bitta guvoh o'rtada guvohlikka o'tdi deydi Alloh taolo. Mana shu guvoh haqida ikki xil rivoyat keladi. Sahih rog'i ana shu nariga xonada yotgan 5 yildagi bola deyiladi. Insoniyat tarixida 3 chaqaloq gapirgan. Bittasi ashobul uhdud. Ana shu zolim podshoh mo'minlarni katta chuqurni kavlab, o'tini to'ldirib yoqib, bittadan irg'itayotganda qo'lida emizikli bolasi bor mo'min ayol o'tga tushishlikni xohlamay orqaga qaytganda ana shu emizikli bolasi gapiradi. "Ey onajon, siz haqq ustasiz, irg'o'ring" deydi. Ikkinchisi, mana shu Yusuf alayhissalom qissasidagi bola aytadiki, "Qaraylar" deydi. Chunki undan boshqa guvoh bo'lmaydi u yerda. Yusufni ko'ylagi orqasidan yirtilgan bo'lsa, Yusuf pokiza, ayoling nopok. Agar Yusuf ko'ylagini oldi yirtilgan bo'lsa, Yusuf nopok, ayoling pok. Qarasa ko'ylagi orqasidan yirtilgan.
Üçüncü gibi yapırken çakala bu kim? İsa Aleyhisselam. Vazir ana şu köneyi yakaladı. Felemme ra'a kamisahu kudda min dubur kâle innehu min keydikunnu inne keydikunnu azim. Vazir karab köneyi de arkasından yitkenliğine körgeç ayalını tuhumat kıyanlığını bilgenden keyin bu sırada ayollarda makriler sırada makriler büyük makir oldu dedi. Haliga rivoyat bor. Kunduzi yulduz ko'radigan odamni ayoli ozgina bir qing'ir qishib xizmatini qilmasdan har xil ovqat yegizib qo'ygandan keyin yulduzni ko'ra olmay qoladi. Ya'ni uyimizdagi ayollarimiz bizni nima deydi? Er qilgan, yer qilgan xotin deyiladi-yu. Ayol kishi agar mo'mina bo'ladigan bo'lsa, Allohdan qo'rqadigan bo'lsa, er uchun eng katta yordamchi bo'ladi. Kishi Müslüman kişi baxtı törge bölünerdi. Tötte nasıl da mumun kişi saadetli boladı. Yani o kadar baxtını tötteki bölseniz bittesi yakşı hoşunu da, bittesi keng havlu da, bittesi faydalı merkepte, bittesi sağlığa mumun ayolda. 25 bilesin baxtakiler. Lekin yaman boladigen bolsa, aksi boladigen bolsa bu musibet bu. Bu sırada makiriler, sırada makiriler büyük makir oldu. Yani fakşını özünü kıttırıp buraya tuhumat kılasam. Bu vazir, bu aziz nima dedi? Xo'p, xotini iflosligini ko'rdi. Nima qilishlik kerak edi bir hamiyati bor ekan kishi. Yusuf aridan hada wastagfir li dambiki innaki kunti minal xotin. Yusuf qo'yanda esdan chiqaraylik bu narsani dedi. Qo'yan, indamay qo'y. Bo'pti. Sen xato qilding, endi sen tavba qil. Bo'l, boshqa hech narsa demadi. Hattoki xotini uydagi xizmatchi yigiti bilan fitnalanganligini ko'rib turib, ayolini o'zi bir nopokligini ko'rib turib, o'rtasini ayirib ham qo'ybadi. Shunday qolib ketaverdi uyda. Bu dedi ulamolar, hozirgi kundagi aristokratlarning hayotiga o'xshaydigan hayot. Ular uchun izzat-nafs, or-nomus, hayo, erkaklik, shan degan g'urur degan narsa hech narsa qadri yo'q. Ruxsat bering, siz ayolingiz bilan vals tushib kelay. Qo'shib beradi, oborib vasga tushib keladi. Subhanalloh. Ular uchun izzat-nafs, sharaf, or-nomus degan gapni hech qanday qadri yo'q. Said Qutbi rahmallohu ta'ala mana shu aristokratlarning hayoti shunday bo'ladi. Chunki ular uchun hamiyat, sharaf, or-nomus, izzat-nafs degan so'zlarda hech qanday qadr qiymati yo'q. Kishini daishligi mana shuning o'zidan ko'rinib turibdi. Alloh taolo mana jannatda ish yozib qo'ygan hadislarda keladi, innaka haromun ala dayus. Sen dayuslarga haromsan. Bu xabar shaharda tarqab ketdi. Va qala nisratun fil madinati imratul aziz turabidu fataha nafsi. Bu ayb, bu xunuk ish shaharda tarqadi. Qanaqa bo'lib tarqadi? E'tibor beraylik. Lut alayhissalomning qissasini gaplashganimizda ahriju ala lutin fa innahum unasun yatataharun. Bu Lut oilasini haydab chiqaradilar qishlog'imizdan. Ular jab pokiza odamlar bo'lib ketishdi. Aybi nima bo'ldi? Endi bu yerda qarab turinglar. Ana shu oliy tabaqadagi oliy tabaqadagi yashayotgan odamlarni o'lchovini qaraylik. Vazirning xotini o'zini qulvatchasi bilan zino qilaman debdi. Uyat emasmi? Qulvatcha bilan zino qilishni niyat qilgani uyat. Zino uyat emas o'zi. Ya'ni boshqa odam bilan bo'lsa mayli-yu, o'zini quli bilan ham zino qiladimi? Aytib ko'ring. O'sha yerda ham ichasanmi? O'shlar bilan ham ichasanmi? Ichishlik ayb emas. Kim bilan o'tirib ichganligi ayb. Qad shagafaha hubba inna lanaraha fi dalalin mubin. U bosh aylanib qopti. Uni bir ochiq zalolatda deb bilamiz deydi. Ya'ni zino ayb emas, qul bilan qilishlik ayb. Madina mana shu shaharda bu xabar tarqagandan keyin vazirning ayoli ana shu gap qilgan aristokratlarda avtoritet bo'lgan qavmini elitasi bo'lgan bizni til bilan aytganda odamlarni ayollarini kechki ovqatga ziyofatga chaqirdi. Ayollar kelishdi, dasturxonni to'kib qo'ydi va ularni qo'llariga bittadan pishoqni berdi, yostiqlarni berdi, taxtakashlarni qo'ydi oldiga. Go'shtni olma onorda olib kelib qo'ygandan keyin qani olinglar. Hamma qo'liga pishoq olib ana shu olmani kimisi onorni, kimisi go'shtni kesayotgan paytda uhurja alayhin chiqing ularni oldiga dedi.
Yusuf alayhissalom ularni oldiga chiqib keldi. Falamma ra'aynahu akbarnahu va qatta'na aydiyahunna va qulna hasha lillah ma hada bashara in hada illa malakun karim. Yusuf alayhissalomni devorda oldi yurganda chiroyini nuri devorda aksanar dedik. Dunyoda yaratilgan chiroyida teng shunga barobari Yusuf alayhissalomga berilgandi dedik. U ayollarga qiyin bo'lgan. Yusuf alayhissalom shunday ashu chiqib kelgan paytda aytishdiki, uni ko'rganda uni ulug' sanashdi va qatta ana aydiyahunna. Olmani kesayotgani qo'lini kesdi. Go'sht to'g'ayotgani qo'lini to'g'radi. Arab tilida qata'a deb kelsa, lug'atdan xabari bor akalar, kesdi bo'ladi bir marta. Endi ikkinchi bobda qatta'a deb kelsa, qiymaladi degan ma'no bo'lib keladi. Aqllari shunday uchdiki, shunday mahliyo bo'lib qoldiki, ana shu qo'li kesilganligini og'rini sezishmadi. Narxozdan ham qattiq bo'lib ketdi. Ya'ni chiroyli qattiqligidan, go'zal bo'lganligidan. Alloh taolo qatta ana aydiyahunna qiymalashdi qo'llarini deydi. Bu odam emas deydi. Odam bunaqa bo'lishi mumkin emas. Bu farishta bu deydi. Shunda bu vazirning ayolini maqsadi bundan. Ya'ni meni ayblamanglar. O'zingizlar ham ko'rib qo'yinglar. Bitta men emas, sizlardan munosabatga tushib qolishingiz mumkin deb o'zini poklashlik uchun mana shu ishni qildi. Qolat fazalikun allazi lumtunani fi va laqad rawattu han nafsi fastahsam. Mana shuni ma'lumot qildinglar-da sizlar meni. Qalaysizlar endi o'zingizlar dedi. Qo'linglarni qaranglar dedi. Men undan talab qildim rawada murovadani, lekin o'zini pokiza saqladi. Agar la'inlam yafal ma amuruhu la yasjunanna va la yakun minas sagirin. Agar men aytgan ishni qilmasa, buni qomat yuboraman dedi. Mana shu o'rinda majlisda o'tirgan ayollarda hammasi Yusuf alayhissalomga tashlandi. Bu ayatda aytgandek elitada bular, avtoritet bular. Erlarda ahamiyat bo'lmaganda ayollarda iffat bo'ladimi? Hammasi Yusuf alayhissalom bilan birga bo'lishdi, ilinjida bo'lib qoldi. Hammasi kelib o'zini tashladi. Juda ko'p narsalarni va'da qilishdi. Kimisi er qilib olaman dedi, kimisi ozod qilib olaman dedi, kim xullas mingta bahona bilan o'ziga yoqib Yusuf alayhissalomni zina qilishga chaqirmoqchi bo'lishdi. U bitta vazirda ayol emas, hammasi fitnalandi. Ayollarda hammasini tashlanganligini dalili keyingi oyatlarda keladi. Poshsho Yusuf alayhissalomni qamoqdan chiq degan paytda chiqmayman, to meni nomim poklanmagunlarcha deb chiqmay turib oladi. Shunda ana shu majlisda o'tirgan ayollar yig'ib kelib, Alloh aytadi, poshsho aytadi, "Qolama xatbukunna izovatunna Yusufan nafsi." Yusufni zinoga tahkil qilgan paytlarda ahvolingiz qalay edi deganda biz undan yomonlik ko'rmadikdi. Demak, ayollarda hammasi Yusuf alayhissalomga tashlanganligi mana shu oyat dalil bo'ladi. An Abi Hurayra radhiyallohu ta'ala anhu an Nabiy sallallohu alayhi va sallam qol sab'atun yuzilluhumulloh fi zillihi la yawma la zilla illa zillu. Qiyomat kunida hech qanday soya bo'lmaydi. Mana shu kunda Alloh taoloning arshi kursisining soyasi mahshargohda bir chekizga tushib turadi. Shunda shu soya bo'lmaydigan kunda o'zimni soyam bilan soyantiraman 7 xil odamni deydi Alloh taolo. 7 xil sifat ketadi, ko'pchiligimiz bilamiz. Shundan bittasi varajunun da'atxu imro'atun zata mansabin va jamal faqol inni axofulloh. Juda chiroyli kelishgan go'zal ayol va nasabdor, puldor bo'lgan ayol zinoga taklif qilgan paytda men Allohdan qo'rqaman deb o'zini tiygan kishi ana shu Allohning taxtini soyasida turadigan bitta odam bo'ladi. Ana shu kishilarda sayyidi Yusuf alayhissalom bo'ladi. Chunki qulida qil desa haqqi majbur edi qilishlikka, lekin mana shunday holatda ham o'zini zinodan saqladi. Bu payg'ambarlarning qissasini bir ko'ngil xushlikka, bir mazza qilishlikka eshitmaymiz. Ibrat olaylik birodarlar. Ha, tavba qilsa Alloh kechirar ekan u. Demagan ekan. Ha, bo'pti, majbur bo'lib qoldim, bir marta qilib qo'yaver. Keyin tavba qilib olaman. Unaqa xayol o'tmagan ekan. Qul edi u. Bu yerda hech kim qul emas. Bu yerda qul hamma. Yo Allohning quli, yo nafsining quli. Afaroyta man itta xata ilohahu havohu fa'adallohu lahu ala ilm. Alloh taolo rahmat qiladi. Havoi nafsini xudo qilib olgan odamni ko'rmadinglarmi deydi. Demak, inson nafsiga sig'inar ekan. Ko'ngli xohlagan narsani qilaversin, bu havoi nafsiga sig'ingan bilan barobar bo'ladi. Ulamolar aytadi, mana shu ko'mkoy osmonda ostida yashayotgan insonlar ikkita narsaga sig'inadi. Bittasi o'zini nafsi, bittasi Robbisi deydi.
Demek Rabbisiga sig'inmagan, Rabbisiga bo'ysunmagan albatta nafsiga bo'ysunadi, nafsiga sig'inadi. Qor robbi sijina habba ilayya mimma yad'unani ilay va illa tasrif anni kaydahun asbu ilayhi va akum minal jahilin. Parvardigoro menga qamoq mahbubroq bular taklif qilayotgan narsadan ko'ra. Agar ularda makrini mendan o'zing nari qilmaydigan bo'lsang, johillardan bo'lib qolaman. Ya'ni qomat vora olmaydi Parvardigor dedi. فَاسْتَجَابُ لَهُ رَبُّهُ فَصَرَفَ عَنْهُ كَيْدَهُنَّ إِنَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ Bas, Rabbisi duasını icabat kıldı ve onlar da makirden onu amanda sakladı. Elbette o eşitliği bir göçü boyunca zaptı. Ya zinakıl ya kamalı sende oldu, kamağı da talladı. Kamağı yakışırı adıydı. Ulamalar giden şuna bir sözler varırken, şu orunda kamağmaz, başka ne sana sorarken diyeyim Allah belerdi deydi. Şuna alayım mı? İki tanesinden takilif kıldı. Kamalı dedi, ya zina kıldı oldu, bittesinde. Üçüncüsünü tarlayken de Allah onu yiyen verirdi. Allah özünü saklayken, kamalı adam saklayken, zina adam saklayken Allah özü bilirdi kanakalı saklaştı. Çünkü nimanası uğraştı biliş gerek. Vazirin ayalı hakkı gel, bir yana köpeğiydi. Yine bitti ayalı fitnelenken olsa, yine bütün şehirde avtoritelerinin ayalarının oldu, fitnelenen kaldı. Şimdi vazirda ayoli kelib aytdi eriga, bu ishni tinchitaylik, meni dedi, xijolat qildi dedi va bir ish qilishdi. Eshakka teskari mindirishib, Ibn Abbosdan keladi bu rivoyat. Bozorda etalab odamga e'lon qilindi. Yusuf Ibroniy o'zini sayyidasi bilan zino qilishini xohlaganligi uchun qamaladi deb butun nomini badnom qilib, pokiza insonni tuhmat bilan nomini qoralab qamoqqa qo'ymoqchi. ثم بدلهم من بعد ما رأوه الآيات لا يسجننه حتى حين. Aytdik. Yusuf alayhissalom qancha imtihonlarda balolarga kelishiga qaramasdan sabr qildi, oxiri baribir najot bo'ldi. Shuning uchun Muhammad alayhissalomga taskin bo'ldi bu. Alloh saqlasin bu yerda o'tirganlarni va hammamiz Alloh saqlasin. Bunaqa fitnaning ustida bilamiz kimligimizni. Bu yerda o'tirganlar uchun hozir zinodan hech qanday imtihonni o'tmayapsizlar. Chunki bunaqa zinoga imtihonning o'zi yo'q bu yerda. Qachon bo'ladi? Qachon siz o'sha foizda ketayotganingizda? Qachonki siz bilan bitta ayol yakkama-yakka qolganda, qachonki ayol o'zi talab qilib turgan paytda yo'q deya olasiz, shunda imtihon bo'ladi. Ungacha men zinodan men imtihondan o'tyapman, men zino qilmay yuribman demaylik. U ustida bilinadi. Yerda 100 so'm yotibdi. Hech kim yo'q. Nima qilamiz? Ungacha taqvodor birodar hazrat haqidan qo'shilaqida masala so'qib yuramiz. 100 so'mni ko'rganda o'zingizni sinang shu yerda kimligingizni. Oxlab o'tib keta olasiz, Alloh akbar, Alloh yordam berdi. Bu yo'q bu yerga qarab turib necha marta 300 marta so'rasanglar ham sizlarniki bo'lmaydi. Shariy hukm shuki, topilgan narsa 1 yil ushlab turasiz. 1 yilgacha egasi kelmasa sadaqa qilib olasiz, savob o'sha egasiga bo'ladi. Sizga faqat bu fitna bu. Ishlatib qo'yishingiz ehtimoli bor. Ya'ni hamma esli. To ana shu fitnaning ustiga kelmagunicha. Ha, deb qo'yasiz. Aybi yo'mi ichida mashinangiz? Ha, yo'q ayb. Chunki aytsiz, krashini mashinam deb qo'ysangiz, olmay qo'yish mumkin-da. Vaholanki, agar Alloh taqdir qilganmiz, o'shanda siz ham oladi. Ustida sinaylik o'zimizni. O'sha savdoda tijoratda yolg'on gapirish kerak bo'lgan paytda o'zimizni tutib olaylik. Mana hozir imtihon senga, qani nima qilasan? Yusuf alayhissalom qamalganda u bilan ikkita yigit birga qamaldi. Va Yusuf alayhissalomni qamalgan kunidan boshlab bu kishining fazilati, boshqalarning oldidagi axloqi, odobi, fazilati ko'rindi. Hali ikkita yigit kunlarning birida tush ko'rdida kelishdi. Ey Yusuf deydi, sen solih odamga o'xshaysan. Biz tush ko'rdik. Shu tushimizga ta'bir qilganmisan? Qol ahaduhuma inni aroni asiru xamra. Ulardan biri aytdi, men tushimda uzumni olib, ezib mana shu xamir qilyapdim, sharob ichimlik qilyapdim dedi. Ikkinchisi aytdi, va qol al-axir inni aroni ahmilu fawqa rasi hubran ta'kuluhu at-tayr nabbihu min ta'wilihi inna naraka minal muhsinin. Ikkinchisi aytdi, men dedi, novoy bola bo'ladi. Boshimga sevatga solib, nonni ko'tarib ketayotsam, qushlar cho'qqa ekanligini ko'rdim. Shu tushimizni ta'bir qilib bermaysanmi dedi işte. Ya'ni bu yerdan olamiz, tushdi. Faqat shuni bir so'zlar bor ekan, olimlarda faqat yaxshi odamlarga aytinglar deilgan ekan. Yaxshi tushda aytinglar deishgan ekan. Yomon tushda aytmay qo'yinglar degan ekan.
Lekin hujjat qilmanglar bu narsani. Kecha tushimda yomonasi ko'rib qolgan, bugun bormayman. Ya'ni Yaqub Yusuf alayhissalom ularga javobi qanaqa bo'ldi? Da'vatdan boshladi. Ya'ni har bir inson o'zidagi eng qadrli narsasini tashqariga chiqarishni xohlaydi. Polvon o'zini kuchini gapirishni xohlaydi. Puli ko'p odam o'zini pulni bildirib turishni xohlaydi gapirgan gaplarida. Ya'ni siz uchun qadrli nima bo'lsa, siz uchun qadri baland bo'lgan narsa haqida gapirishni yaxshi ko'rasiz doim. Biroq bilan tursang, to'lki futbol haqida gapiradi. Biroq bilan tursang, to'lki shu tutgan balig'i bilan gapiradi. Endi musulmon odamda Allohga kalomidan boshqa gapirishni arziydigan narsa emas. Shunday emasmi? Qoyrul kalami kalomullohmi? Kalomlarda eng yaxshi Allohni so'zimi? Undan boshqa gapni gapirishga hojat ham yo'q. Yo Yusuf alayhissalom da'vatdan boshladi. Sizlarga hozir ovqat kelmasdan turib, qanaqa kelishligini aytib beraman dedi. Va o'zini tanishtirib ketdi. Albatta men dedi. Ana shu Allohga iymon keltirmaydigan qavmni tark qildim. Otalarim Ibrohim, Ishoqlar millatidaman. Oyat o'qimayapman vaqti tejashlik niyatida. Biz uchun Allohni qo'yib boshqalarga shirk etishlik lozim bo'lmas edi. Alloh taoloning bizga bergan fazli edi va odamlarga ham berilgan fazl edi, lekin insonlar juda ko'pchiligi bu fazlda shukrni ado qilmaydilar. Ey qamoqdosh do'stlarim, xilma-xil xudolar yaxshimi yoki yagona qahhor bo'lgan Alloh yaxshimi? Allohni qo'yib o'zingizlar nom qo'yib olgan boshqa ismlarga sig'inasizlarmi? Va ana shu o'zini kimligini tanibdi. Ibrohim alayhissalomning kimligi bu yerlarda ma'ruf va mashhur edi. Ya'ni o'zini Ibrohim alayhissalomning zurriyatidan ekanligini tanishtirdi. Va tushlarni ta'bir qilib berdi. Ya sohibay sijin, amma ahadukuma fayasqi robbahu xamra va amma al-oxir fayuslab fata'kulu at-toyra min ra'si. Endi sen dedi. Sen chiqasan bu yerdan dedi. Yana ana shu xo'jayiningga, podshoyinga ana shu mayda qo'yib turasan, soqi edi u. Sen dedi, chiqasan, lekin seni osishadi, boshingdan terisidan kelib qushlar yeydi dedi. Shunaligi ikkinchi o'lishi kerak bo'lgan odam atiga to'xta, boshqacharoq ko'rdim deb turib, hali burmoqchi bo'lgan paytda quziyal amrullar deb fihi tasdafiyan. Sizlar fatvo so'ragan ish uchun hukm qilin bo'ldi. Endi bo'ladi shu narsa dedi. Endi bittasi chiqadi, bittasi qoldi. Endi chiqayotganga aytayapti. Va qala lillazi zanna annahu naji minhum uzkurna inda robbik. Sen chiqasan u podsho oldiga. Shu chiqqaningda men tuhmat bilan o'tirganingni bir aytib qo'ygin, bitta yaxshilik qilgin dedi. Shunda rivoyatlarda keladi shu bir ajib narsa. Subhanalloh. Jabrol alayhissalom kelgan, chiqib ketdi bu. Bu osildi, o'zi qoldi. Kelayaptiki, Yusuf dedi, akalaringiz sizni o'ldirmoqchi bo'lganda, ularni bu fikrdan qaytargan kim edi? Esa Alloh dedi. Quduq qizni suvga tushirib yuborganda toshni suvga o'tkazib qo'ygan kim edi? Alloh dedi. Sizni qul qilib sotib yuborganda vazirning uyida uni o'g'lida katta bo'lishlikka imkon bergan kim edi? Alloh dedi. Ayollar sizga fitna bilan tashlanganda bu fitnani sizning boshingizdan ko'targan kim edi desa Alloh dedi. Ha unda najotni nimaga boshqadan kutasiz dedi. Tushunalimi? Alloh yaxshi ko'rgan bandasi xato qilganda tanbeh berib qo'yar ekan, takrorlama deb. To'ydi, uydir rizqini kim beradi? Boshqasinikini-chi? O'shuning uchun rizq haqida g'am qilayotgan odam iymonida mana shunday teshik bo'ladi. Har qancha ko'p bo'lgan chog'ida ham xotirjam yashamaydi, chunki Allohdan boshqa narsaga suyanib qo'yapti, puliga, akasiga, qaynatasini kontenderlariga va hokazolarga. Allohga suyangan kishi birodarni bo'ynini ham egmaydi. Allohga suyangan kishi birodan ta'mi ham qilmaydi. Allohga tavakkul qilgan kishi birovga muhtoj ham bo'lmaydi. Wa man yatawakkal alallohi fahuwa hasbuhu. Kim Allohga suyansa, Allohga tavakkul qilsa, bu odamning muammosini hal qilishlik Alloh subhanahu va taoloning zimmasida dedi. Allohdaqa tanishingiz turgan bo'lsa, u yer yuzidagi tanishlaringiz pulingiz bilan borsiz, ishingiz bajarib beradi, to'g'rimi? Agar Robbingizdaqa tanishingiz bo'lsa, Robbingizdaqa bu suyanchingiz bo'lsa, bo'lmasa ham haqqi bera oladi o'zi. Yo iymon keltirmaymizmi bunga? Qushlarda tanish bo'lishi yo'q. Qushlarda bunaqa do'kan pokani yo'q, lekin tavakka qilib uchib chiqib ketadi, albatta qonni to'q keraveradi. Qushchalik bo'la olmaymizmi? Allohga tavakkal qilgan el na talqonni, na qalqonning g'amini yer. Sofa Alloh yaratadi.
Allohga tavakkal qilgan odam qorin haqida g'am qilmasin, mehnat qilsin, harakatini qilsin, lekin natija haqida nima qilmasin? O'zi g'am qilmaslik o'zi bitta rohat emasmi? Nimaga ishlab yuribmiz? O'sha g'am bo'lmasin, qancha ko'p bo'lsa, g'am bo'lmaydi deb olyapmiz-da, to'g'rimi? Ko'p bo'lgan sari g'am ko'payapti. Demak, g'am bo'lmasligini o'zi bitta rohat. Yusuf alayhisalomga Alloh taolo ta'na qilyapti. A seni qudundan kim qutqaruvdi? Men qutqaruvdim. Toshga kim o'tkazib qo'yuvdi? Men o'tkazib qo'yuvdim. Qul bo'lib ketganingda vazirni o'g'lidek yashashligingga kim seni joylab qo'ygan edi? Alloh joylab qo'yuvdi. Ayollar tashlaganda fitnadan kim qutqaruvdi? Mo'jizani kim ko'rsatuvdi? Nimaga endi bitta odamga deydi, suyanasan deydi. Kim u? Shu qilgan ishi uchun vaz haliga bolani esdan chiqib qoldi. 7 yil qolib ketdi qomoqda. Aytayapmiz, bandasini yaxshi ko'rsa, qilgan xatosiga onda jazo berar ekan Alloh. Ya'ni takrorlama qaytib. Senga yarashmaydi bu. Bir qilgan odamni ko'ramiz. Birovga kidab qilsa ham ketmaymi cho'rayapti. Birovga zulm qilsa ham jintaymayapti. Mashinasi ham buzilmayapti. Hamma zo'r ketyapti. Obasan odamlarga qancha zulm qilyapti. Bilinki Alloh yaxshi ko'rgan emas buni. Yaxshi ko'rgan bandasini tiyib qo'yar ekan. Davom ettizma bu narsani deb. Yusuf alayhissalom bir marta ana shu soqiy bolaga suyanishi bo'lib qoldi, Alloh taolo tanbeh berib qo'ydi. Ko'zimizni ochaylik. Xato o'tganda Alloh yaxshi ko'rgan bandalarni oldiga qo'yib qo'yadi dedik. Uhud g'azotini eslaylik-da. Rasululloh 50 ta kamonchini ro'matga turgizib qo'yib, tushmanglar dedi. Biz yutkizsak ham, yutsak ham, qirilib ketsak ham tushmanglar, mendan bu buyruq kelmaguncha dedi. Ular o'sha yerda turishdi, 25 minut, 30 minutda jang tugadi. 7 marta bayroqni antarishdi. Musulmonlar, mushriklarda. G'alaba bo'ldi. Payg'ambarimizni qo'l ostidagi sahobalar hammasi itoatda turuvdi, payg'ambarimiz gapidan chiqishmadi, 50 tasi o'rnida turuvdi, yutdi Alloh taolo 25 minutda g'alabani berdi. Bir soatdan bo'lmagan ekan Uhud g'azoti. Qo'lab ketishdi, o'ljalar yig'ishni boshladi, bular dunyoga bo'lgan muhabbat qo'zib ketdi. Ey dedi, o'ljadan qolamizmi? Yuringlar biz ham teramiz dedi. Ey Rasululloh manaqa deganda, yo'q dedi. Esliklar bo'lganda bizga o'xshab. Rasululloh urush bo'layotganda jinnilar dedi. Urush tugadi, endi tushaveraylik dedi işte. Yo, u domla manaqa degan bo'lsa kerak. Domla bo'lmaydi desa, sen qilayotgan ish desa, yo, u has tomondan qarashga bog'liq u. Aytilganda mumkin emas, bo'ldi bo'lish kerak. Yunus alayhissalom qavmini, inshaalloh mana keyingi suhbatlarda gaplashamiz. Qavmini Alloh o'zisi tashab chiqib ketdi, balg' yutib yubordimi? Demak, biz ota-onamizni bir dilini ranjitib ko'chaga chiqib, oyog'imizni qayirib olsak, bu Alloh taolo bizga mehribonligi bo'ldi. Alloh dunyoda bandasini qilgan xatosiga jazo bergan bo'lsa bir marta, qiyomatda jazo bergani Karim zot ekan, bemasaganlar yaqdi. Parvardigor dunyoda agar qilgan aybimizga jazo bermagan bo'lsa, bitta rahim shafqatini chashib qo'yib turib bu dunyoga. Ana shu bitta rahim shafqati bilan azoblamadimi? U bittani olib qo'yib 100 ta qilib qo'ygan joyda teng bo'lib azoblamas ekan. Robbimizga suyanishni o'rganaylik. Podshoh endi Yusuf alayhissalomni chiqib ketishlik tadbiri qanaqa bo'ldi? Alloh taoloning qo'lida hamma yo'q. Podshoh nima qildi? Tush ko'rdi. Tushida 7 ta arvoq sigirdi, 7 ta semiz sigirni ko'rdi. Arvoq sigirlar kelib semiz sigirlarni yedi. 7 ta pishgan o'sib turgan boshoq bu dedi boshoqni ko'rdi va 7 ta sarg'ayib ketgan, qurib ketgan boshoqni ko'rdi. 7 tasi kelib 7 tasini o'rab chirmab halok qildi. Kim ko'rsatdi bu tushdi? Qayerdan kelyapti yechim? Alloh bar qonun nima deymiz? Uzun deymiz. Deymizu chidamaymiz o'zimiz. Xuluqal inson men ajab inson shoshqaloq. Podshoh ana shu tushini tushuna olmadi-da va vazirlarga aytdi. Agar qulinglardan kelsa vaqt tejas niyatida kelar oyatni o'qimayapman. Bu aralar sharkash tush ekan. Biz tushlar ta'birini bilmaymiz. De vazirlar inamay turganda haligi soqini esiga tushib ketdi. Kim esiga tushib turdi? Vaqolada inajaminhum ana shu ikkitasidan nazotga chiqqan atki, men ta'vil qilib beraman sizlarga dedi. Jo'natinglar men bilan dedi. Ya'ni qamoq shahri tashqarisida edi, jo'natishdi. Yusuf alayhissalomning oldiga keldi hali yigit va aytdi: "Ey Yusuf, ey Siddiq, gapirsa rost gapiradigan kishi. Ya'ni sen chiqasan dedi, chiqdi. Sen osilasan dedi, osildi. Bizga mana-mana tushlarda ta'vil qilib ber" deganda Yusuf alayhissalom ta'vil qilib berdi. 7 yil dedi, tinimsiz ekasizlar dedi. 2-7 yil dehqonchilik ekin tikin zo'r bo'ladi. 7 yil to'plaganinglarni, ekkaninglarni to'playlar, sumbulida qolsin. Bu dedi chiqarib olmanglar, qurt tushib ketmasin.
Dehqon bo'lmagan Alloh bildiryapti. Keyin 7 yil qiyinchilik yili keladi. Shunda to'plaganingizni yeysizlar. Undan keyin yana 7 yil manaqish bo'ladi. Tushni ta'birni aytib berib qo'ysa bo'lar edi. Bu 7 yil qiyinchilik bo'ladi deb qo'ysa bo'ldi, qabul bo'ldi, lekin undan keyingi qilinadigan ishlarni rejasini ham tuzib berdi Yusuf alayhissalom. Va bu xabarni podshohning oldiga olib kelgan paytda u aytdiki, bu oddiy odam emas. Va qala malki utuni bihi, olib kelinglar meni oldimga dedi. Yusufni oldiga olib borib, qamoqqa borib, chiq seni podsho chaqiryapti deganda chiqmayman dedi. Chiqmayman dedi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadi, Yusufni Alloh rahmat qilsa naqadar sabr bo'ldi. Chiq deganda chiqmadi. Agar menga buyurilganda chiqardim dedi. Nimaga chiqmadi? Hamaja rasul qolarja ila robbika fasal ma balu niswatul lati qatta'na biha. Qo'llarini qiymalab kesgan ayollarning ahvoli nima bo'ldi? Ya'ni mening nomim poklanar, keyin chiqaman deyapti. Izzat nafs bu. Yugurib chiqib ketmayapti. Shunda podsho yig'ib ayollarni hammasini so'roq-savolga tutadi. Nima deysizlar deganda Yusuf pokiz edi. Biz unga tuhmat qilgan edik dedi. Qamoqdan birdan yugurib chiqmasdan o'zini tozalab chiqishligini niyat qilganini ko'rib podsho yana ixlos otdi kishiga. Olib kelinglar dedi. Men o'zimga xos, o'zimni do'stlarimdan qilib belgilab olaman uni dedi. Olib kelgan paytda Yusuf alayhissalom bilan suhbatlashdi va u kishidagi fazilatni podshoh o'ylaganidan ham bir necha 10 barobar yuqoriligini ko'rib aytdiki, qola innakal yamaladayna makinun amin. Endi xotirjam yashayoringiz shahrimizda dedi. Yusuf alayhissalom so'radi. Meni ana shu iqtisod vaziri o'rniga qo'ygin dedi. Men bu ishlarni bilaman, chunki vazirni uyda yashab turib, bu mana shu iqtisod ishlarini ko'rib o'rgangan edi va ana shu davlatning mulkini qanchalik isrof qilish ekanligini bilar edi. Uchinchi men ishonchli qo'limdan keladigan odamman dedi. Berdi. Rivoyatlarda keladi, davlat ushbu bir chiroyli idora qilgan ekanki, podshoh aytgan ekan, menga shu taxt qolsa bo'ldi. Shunga o'tirmasanglar bo'ldi. Qolgan hamma ishni bitta davlatni to'liq rahbariyatini Alloh qo'liga berib qo'yapti. Nima uchun? Taqvo qilgan uchun. Ana shu 7 yil ichida Yusuf alayhissalom vazir sifatida ana shu tayyorgarlikni hammasini qildi. 7 yil zo'r bo'ldi qonchilik. To'pladi hamma yo'lda, to'pladi, keragini edi qolganini olib qo'yaverdi. So'ng ana shu qurg'oqchilikni 7 yili keldi. Qurg'oqchilik faqat Misrga kelmadi, Falastin, Arab jazirasi, Shom hamma yerga yetdi. Va odamlar ozoqqa topishda qiynalishni boshlashdi. Xabar chiqdi dunyoda. Misrda vaziri kengchilik mahallada sotayotgan naqta sotayapti ekan, bu degan arpasini, sholisini, guruchini. Odamlar Misrga oqib kelishni boshladi. Endi qarang, Alloh o'rgatsa qanaqa ekan. Yusuf alayhissalom eski naqta berar edi. Savdogarlarga sotmasdi, naqtni ko'tarishib yormasin deb. Bitta shart bilan beradiki, har bitta kelgan odamga eski naqta bitta kishiga bitta tuyi ko'tara oladigan darajada berar edi. Demak, bitta odam ko'proq nasob ketmoqchi bo'lsa 10 ta bolasi bilan kelish kerak edi. 4 ta xotini 10 ta bolasi bilan kelish kerak edi. Endi nima bo'ladi? 15 ta tuyada oqotib ketar edi. Hilani qarang. Kim o'rgatyapti buni? Alloh o'rgatyapti. Bu Binyaminni olib qolishlikka bir hila edi bu. Yusuf alayhissalomning akasi va otalari ham tirik edi o'sha paytda. Ular ham topgan tutgan olib 10 ta ko'ka borishdi. Kelganda Yusuf alayhissalomning oldiga kirishdi. Tanidi akalar, lekin ular tanishmadi. 12 yasharda tashlashib yuborgandi dedi. Faja ixvatu Yusuf fa dakhala alayhi fa rafa'ahum wa hum lahum munkirun. Kirishdi, Yusuf ularni tanidi, lekin ular uni tanishmadi. Kimsizlar? Qayerdan keldinglar? Hamma aka-ukalar shularmi? Tiriklari bormi, o'lganlari bormi, yo josusmisizlar, shpiyonmisizlar deb dabros qilishni boshladi. Aytishdiki, yo'q, biz josus emasmiz. Uyda bitta ukamiz qolgan. Qarang tildan yilishini. Uyda bitta ukamiz qolgan, bitta ukamiz o'lib ketgan dedi. Yusuf alayhissalom karim zot bo'lgan. Kelgan mehmonlarni yotoqxonasini, yemoq-ichmoqini o'zining hisobidan qilib berardi. Chiroyli muomala qildi, jo'natib, aytdiki, ko'rdinglar-a, men sizlarga qanaqa muomala qildim dedi. Endi keyingi safar o'sha aytgan ukalarni qo'shib olib kelmasanglar, demak sizlar yolg'on gapirgan bo'lasizlar, demak sizlar josus bo'lasizlar. Baylab qo'ydilar. Va o'zlari bilan olib kelgan budekka almashtirgan boyliklarini qaytarib bitta qopiga solib qo'ydi, buyurib. Chunki qaytib kelishlikka pul topolmay qolib, kelishmay qo'ymasin degan niyatda o'zlari budek uchun to'lagan pulini qaytarib solib qo'ydi. Uyiga qaytib kelib turib, aka-ukalar aytishdiki, "Ey ota deydi,
Bol dedi, bundan keyin bermedi bizga vazir dedi. Buni yeb olganimizdan keyin bizga yemoq ichmoq yo'q bo'lib qoladi. Nimaga? Ashu bitta ukamiz bor deb qo'yuvdik, o'shini olib kelmasanglar keyin safar kelmanglar dedi. Endi bizni qo'shib ukamizni qo'shib bermasangiz bora olmaymiz dedi. So'ng bu derani otishuvdi, to'lagan haqlar o'zi bilan chiqdi. Ota dedi, "Yana nima kerak bizga?" dedi. "Qarang, qaytaribdi" dedi. Ana shu olib borgan har bitta safar olib ketgan taomi 1 yilga yetar edi. 1 yil tugaganda yana qaytishlikni niyat qilishi, lekin shart bor edi. Ana shu otalarda oldi qolgan ukalarni olib kelmasanglar, sizlarga bu deb bermayman degan edi. Qala hal amanukum alayhi kama amintukum alay akhihi min qabl, fallohu khayru hafiz wa huwa arhamur rahimin. Yoqub alayhissalom unamadi ukasini berishlikka. Akasi Yusufni ishonganda ishonmayman sizlarga. Nima qildinglar uni sizlar? Yo, bermayman dedi. Bir yil o'tdi. Yiydigan narsa qolmadi. Majbur bo'lishdi. Otasini talab qilib turganda oxiri qasam ichirib ukasini akalarga qo'shib berdi. Agar dedi, qamalib qolsanglar hamlar yoki o'ldirilib ketsanglar, mayli sizlarga bir uzr bor, lekin boshqa o'rinda sizlarga uzr bo'lmaydi deb ukasini qo'shib berishdi. Bitta eshikdan dedi, 10 bittala kirib bormanglar dedi. Har xil eshikdan kirlar shaharga. Nimaga? Ko'z degan narsa haq. Rasululloh aytgan ayn haq degan. Insonni qabrga tirish mumkin ko'z degan. 10 bitta kuch quvvatga to'lgan bir xil yoshdagi akukalar kirib kelishligi ko'z to'yishiga sabab bo'lishi mumkin edi. Shuning uchun xilma-xil eshiklardan kiringlar dedi. Hukm Allohning qo'lida, unga tavakkal qildim, sizlar ham Allohga tavakkal qilinglar. Yaqub alayhissalom haqida va innahu la ilmin lima allamnahu. Yaqub biz unga bergan ilm ustida edi deyilyapti. Qanaqa ilm edi? Agar e'tibor bergan bo'lsanglar, Yaqub alayhissalomni har bir yerda gapirgan jumlasida Alloh degan so'zni qo'shmay gapirmagan. Hech qaysi so'zini Alloh degan so'zni qo'shmasdan gapirmagan. Mana ilm. Inshaalloh. Alloh nasib qilsa, buyursa. Qol Alloh ala mana qul vakil. Ana shu bitta gapi. Va ma ugni ankum min Allohi shay'a. Yomonlikni Alloh taqdir qilsa, men hech narsa qila olmayman. Tutuni mafiqa min Alloh. Alloh to'rtoy qo'yib qasam ichib beringlar menga. Fallohu khayrun hafiz va huwa arhamur rahimin. Alloh saqlovchilar yaxshisi, mehribon rahimli. Hech qaysi nuqtasi Alloh degan so'z bo'lmasdan turib qo'yilgan emas degan gapida. Bizda qana bo'lyapti? Ikki gapimizni biri, biramiz nimaligini. Mehmonlar kelganda Yusuf alayhissalom 10 bitta kuka keldi. Bir jub bir jubdan bittadan xonaga bo'lib qo'ydi. Sizlar ikki olam xonada, sizlar ikki olam xolas. 5 ta kukani, 10 ta kukani 5 ta xonaga bo'lganda kim qoldi? Bu men bilan dedi. Bu men bilan qoladi dedi. Akalarni jo'natib yuborgandan keyin ukasini bag'riga bosib, "Men seni akayman" dedi. Keguncha Binyaminni urib so'kib kelishgan bo'ladi. "Bo'ldi, endi senga azob berishmaydi" dedi. Endi qaytadigan paytda yana hila qildi Yusuf alayhisalom. Idishlariga budelarni to'lg'izdi va buyurdi, qo'lidagi xizmatchi yigit ana shu budelarni o'lchayotgan bir cho'michini, jomini va idishini ana shu Binyaminni qopiga solib, tuyasiga ilib qo'ydi. Shunda aytdiki, "Ey" dedi, "Ayyatu hadir innakum lasariqun. Ey qofila, ey karvon, sizlar o'g'ri ekansizlar" dedi. "Nima yo'qotdinglar?" deb keluvdi. "Podshohni cho'michini yo'qotdik" dedi. "Kim topsa bir tuya taom mendan" dedi. "Men kafolatman" dedi. "Kafolatlayman" dedi. "Biz o'g'irlaganimiz yo'q, biz buzg'unchilik yana kelganimiz yo'q" deishganda aytdiki, "Agar sizlarning ichingizdan chiqib qolsa nima qilamiz" dedi. Bu ham bitta hiyla edi. Agar o'g'ri Misrda qonuni bilan hukm qilinsa, yo urilish kerak edi, yo o'ldirilish kerak edi. Binyaminga bu narsani xolamas Yusuf alayhisalom. Endi Yaqub alayhisalomning shariatida o'g'ri ushalsa, o'g'irlangan mol egasiga qulga aylanardi. O'shuning uchun hukm ulardan so'rayapti. Qani 10 ta kuka nima deysiz? Agar sizlarning ichingizdan chiqib qolsa nima qilamiz desa, sizlarga qul bo'ladi o'sha dedi. Hukmni Misrda hukmi bilan hukm qilmadi. Jazodi Yaqub alayhissalomning shariati bilan jazoladi. Kattalardan boshlab keturib oxirida Binyaminni mana o'g'ri ekan dedi. "Bo'ldi, endi qoladi bizda qul bo'lib" dedi. Otasiga bular qasam ichib kelgan. Allohni o'rtaga qo'yib qasam ichishgan. "Akalarimiz qaytarib ukamiz" dedi. Shunda yanishni boshlashdi. "Ey vazir, siz yaxshi odamsiz. Xohlagan 10 tadan bittamizni olib qoling qul qilib. Uni qari oqsoqol otasi bor." Unamadi. "Zulm qilganmiz qolganlarga" dedi. "O'g'ilni o'qisa-yu
Bu ham bitta Alloh taolaning o'rgatgan hiyla edi. Iloji bo'lmadi, chiqib ketishdi. Akalar aytishki, bu o'g'irlagan bo'lsa, mana aytdik, Yusuf alayhissalomda 10 ta ukasi bor edi. Binyamin bitta enadan tug'ilgan ukasi edi. 6tasi 2ta xotinidan va 4tasi 2ta cho'risidan edi. Binyamin bilan tug'ishgan aka uka edi. Aytishki, bu dedi, o'g'irlik qilgan bo'lsa, akasi ham burun o'g'irlik qilgan edi deb, Yusuf alayhissalomni o'g'irlik qilganligini Yusuf alayhissalomga aytishyapti tanimasdan. Yusuf alayhissalom yoshligida o'g'irlik qilgan bo'ladi. Ona tomonidagi bobosi mushrik bo'lib butga sig'inganligi uchun butini olib chiqib sindirib yorgan bo'ladi o'g'irlab. Shu narsani ishora qiladi. Bular o'zi bozorda vodi bor edi o'zi o'g'irlik bo'lar deb. Lekin bu qanaqa o'g'irlik edi? Qalo in yasriq faqat sarqahun lahum min qabl. Fasarraha Yusuf fi nafsi va lam yubdi halahum. Jahli chiqdi lekin tashqariga chiqarmadi. Iloji bo'lmasdan qaytib ketishdi. Otalarining oldiga borganda aytdiki, ota deyishdi, ota bolangiz o'g'irlik qildi dedi. Biz g'ayibga guvohlik bera olmasdik, biz bilmasdik o'g'irlik qilishligini. Agar ishonmasang, biz borgan qishloqqa borib so'ragan va biz bilan borgan karvondan so'rang, biz bilan kelgan. Albatta biz rost gapiryapmiz. Birinchi safar nima degan Yusuf tashab kelib, agar rost gapirsang ham ishonmaysiz baribir deyishgan edi. Endi bu safar innal sodiqun, biz rost gapiryapmiz deyishdi. Ya'ni inson o'zini yolg'onini gapidan bildirib qo'yar ekan, agar Alloh bildirsa. Yaqub alayhissalom Yusufni ajragan yetmagandek, Yaqubdan Binyaminni ajraganligi uchun endi yig'lashni boshladi. Ey Yusuf deb turib, kazim, fohuva kazim yig'lab, kazim degan so'z yig'isini tashqariga chiqarmaydigan, birovga dardini aytmasdan ichida yig'laydigan odam. Kazim deylar ekan. Ko'p yig'lab, ko'zi ko'r bo'ldi. Va bir qancha muddatdan keyin o'g'illariga aytdiki, sizlar nomid bo'lmanglar Alloh ruhidan. Tanish bir ishlar ishga solib boringlar, bu yerda bir ish bor. Endi har safarda o'rtasida 1 yil o'tardi. 3-chi yilga kelish narsasi qolmaganda borgani. Eplab-seplab bor narsasini yig'ishtida vazirni oldiga borishdi Yusuf alayhisalomda. Ey Yusuf deyishdi. Bibi vaja'u vaji'na bi bidati muzjatin fa'fi lana al-kayla va tasaddaq alayna innalloha yazil mutasaddiqin. Matolarimiz qadrsizligini bilamiz, lekin bizga sadaqa qilib yaxshilik qiling deb sadaqa so'rashlik darajasidagi xorlikka yetishdi. Akalari xor bo'ldi. Yusufni oldida. Alloh taolo aytganda hali eslatasiz ularga bu qilgan ishini quduqda o'tirganda. Ular sezmay qoladi dedi. Akalarini bundan ham pastlashligini xolamadida qola hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf va akhihi idamtum jahilun. Jahil bo'lgan holatda Yusuf bilan ukasining o'rtasida qilgan ishingizni bilasizlarmi dedi. Shunda ular qolu aynaka anta Yusuf, sen Yusufmisan deydi. Shu mavqif bilan quduqqa tashlangan mavqifni o'rtasida 22 yil o'tdi. 12 yosh bo'lsa, hozir 34 ga kirdi. Bitta katta davlatning ustida boshliq bo'lib turibdi. Bu Alloh taolaning bergan fazli marhamati dedi. Men Yusufman dedi. Alloh menga ne'matini ato qildi. Fa inna man yattaqi va yasbir fa inna inna qoma yattaqi va yasbir fa inna Alloh la yuzi ajral muhsinin. Mana mashatini eng asosiy xulosa deb olaylik. Alloh bizga ne'matini ato qildi, bilinglar deyapti Alloh. Albatta kim taqvo qilsa va sabr qilsa, Alloh bunaqa bandasini ajrini zoya qilmaydi. Qiyin o'tirishmadi issiqda. Qiyin bomdodga turish, qiyin 10 so'm turganda oxlab o'tib ketishlik, qiyin rost gapirishlik. Lekin qiyin bo'lsa ham taqvo qilib, sabr qilsanglar shu qiyinchilikka, dunyoda ham beraman ajringlarda, oxiratda ham beraman demayaptimi Alloh? Biz aytayotgan istig'forlarimizni, biz aytayotgan tasbihlarimizni dasturxonimizga aloqasi bormi yo'qmi? Bor. To'g'ridan to'g'ri aloqasi bor. Aytayapti Alloh taolo, taqvo qil, sabr qil. Demak, qiyin ekan taqvo qilishlik. Yusuf alayhissalom taqvo qildi, sabr qilyapti. Akalarga o'zini tanitdi va ko'ylagini olib berdi. Otam olib borib yuziga tashlaylar, ko'zi qaytadan ko'radi dedi. Xursand bo'lib, karvon bilan ana shu turgan joyi bilan Misrda Yaqub alayhissalomda yashaydigan joy o'rtasida 8 kunlik yo'l edi. Karvon jilishligi bilan Yusuf alayhissalomning ko'ynagini hidmisiz Yaqub alayhissalom. Agar qarib esini yeb qo'yibdi demaganinglarda Yusuf hidi kelyapti degan bo'lardim dedi.
kelishida hali ham o'sha eski adashib yuribsiz. Ko'ngli deb etiga otishdi, ko'zi ko'rdi. Va hammasi Misrga kelishdi. Ota-onasini kutib oldi, arshga olib chiqdi. So'ngra ular tushib, ota-ona 11 ta kulka sajda qildi unga. Bu ibodat sajdasi emas, bu takrim, hurmat sajdasi edi. Otasiga aytdiki, "Ya abati inni ra'aytu 11 kawkaban wash-shamsa wal-qamar ra'aytuhum li sajidin." 12 yoshli paytda aytdi otajon, 11 ta yulduzni, oy va quyoshni menga sajda qilayotganini ko'rdim dedi. Nada dedi, otajon dedi, mana dedi, tushimi ta'birlash u dedi. Alloh haq qildi buni dedi. Va qad ahsani bi iz akhrajani min as-sijn va ja'abikum min al-badu min ba'di an nazagha ash-shaytanu bayni va bayni ikhwati inna rabbi latifun lima yasha innahu al-alim al-hakim. Eng asosiy xulosa, taqvo qilib sabr qil, zoya bo'lmaysan deyapti. Hojar ona Makkada qolayotib, agar qolsak Alloh rozi bo'ladimi? Unda bizni zoya qilmaydi dedi. Alloh taolo darrov zudlik bilan mukofotini berdi, zamzamni chiqardi. Alloh taologa taqvo qildi, o'g'lin so'yishiga Ibrohim alayhisalom tayyor bo'ldi, Ishoq alayhisalomning tug'ilishini xabarini berdi. Uni o'g'li Yaqub tug'ilishini xabarini berdi, ikkalasini ham payg'ambar bo'lishini xabarini berdi. Alloh taolo karim zot. Nasl nasab bilan faxrlanishlik bor. Bu yaxshi bo'lmagan narsa. Men palonchilardanman, pungichilardanman. Rasulullohdan so'rashdi. Manil karim. Eng zo'r nasl nasabi toza kishi kim dedi? Al karim. Ibnul Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim. Yusuf, Ibn Yaqub, Ibn Ishoq, Ibn Ibrohim. Payg'ambar, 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 payg'ambar. Nasl nasab bilan kerilishi bo'lsa, Yusuf alayhisalomdan hech kim bo'la olmaydi. O'zi payg'ambar, otasi, bobosi, otasini bobosi payg'ambar. Kimda bor bu sharaf? Lekin shu kishi, shunaqa urug'i, shunaqa zuvolasi katta bo'lib turib, oxirida aytgan duoda qarang. 111 oyat Yusuf surasi, lekin 101 oyati Yusuf alayhisolamning qissasi tugaydi. 101-chi oyat. Diqqat qilib turamiz. Robbi qad ataytani minal mulki va allamtani min ta'vilil ahadith, fatiras samawati val ard anta waliyyi fid dunya val akhira, tawaffani musliman va alhiqni bis solihin. Shuncha imtihondan chidab chiqib, shuncha balolarga sabr qilib najotga erishib turib qo'rqyapti. Nimadan qo'rqyapti? Oqibatidan qo'rqyapti. Zo'r yashadim, zo'r o'tdim imtihonlardan, lekin oxirini ham chiroyli qilgin deb qo'rqyapti. Sizlardan bir kishi bir umr jannat amalini qilib yuradi, bitta gunoh qiladi, shunda jonini oladi Alloh. Dozoqqa ketmaydimi u? Hech kim bu yerda o'tirganlar g'ururlanmasin. Chunki ketar soatimizga qaraladi. Namozni biz boshlagan bo'lsangiz, bir yildan keyin ukangiz boshlar. Lekin siz bir yildan keyin qana bo'lasiz? Ketar soatda la ilaha illalloh aytilmasa qana bo'ladi? Hech kim o'qiyotgan namoziga, qilayotgan savobli ishlariga, sadaqasiga g'ururlanmasligi kerak. Chunki oqibatiga qarab o'lchanadi. Muso alayhisalom qissasidagi sehrgarlar peshin mahalda sehr Muso bilan yoqalashgani chiqqan edi. Sindiramiz deb chiquvdi. Lekin iymon keltirib, asrda shahid bo'lishi shonda jannatga kirishmadimi? Oxiri xayrli bo'lsin. Parvardigoro, osmon yerda yaratgan Robbim, menga tushlar ta'birini o'rgatding. Osmon yerda yo'qdan bor qilgan Parvardigorim, albatta sen dunyoda ham oxiratda ham meni do'stimsan. Tavaffani musliman, meni musulmon qilib o'ldirgin va solih bandalaringga ergashtirgin. Nimani so'rayapti? Oqibatini so'rayapti. O'ziga ishonib kelmadi. Alloh taolodan yana qo'rqdi-da, xotimasini xayrli bo'lishini so'radi. Shu bilan Yusuf alayhisolamning qissasi nihoyaga yetgan bo'ldi. Inshaalloh keyingi suhbatda ana shu ikkita darsda olgan xulosalarimizni bir jamlab qo'yamiz. Lekin bugun eslab qolishimiz kerak bo'lgan ikkita narsa. Inna man yattaqi va yasbir fa innalloha la yuzi'u ajral muhsinin. Kim taqvo qilib sabr qilsa, mukofoti zoya bo'lmaydi. Dunyoda ham oladi, oxiratda ham oladi. Va tawaffani musliman va alhiqna bis solihin. Musulmon holatda jonim olgin va yaxshi bandalaringga ergashtirgin deyapti. Biz mana shu duoni qilamiz. Tawaffana musliman va hiqna bis solihin. Assalomu alaykum va rahmatullohi taolo va barakatuh.